Ana asal. Sal egasizmi? Hozir anonsiga tegib qoladi, orqasiga. Oldinroqqa tortsak. Oz tegadi kamisi. Ko'tiga. Nechta zaqim? Ha, shunday tursin. Ana. Anavi tegib qolyapti. O'zi o'tgan yilgachalik bo'lar ekan, tinchlik. Asal. Go'zalmi? Mana asal qo'yib kelganmiz. Kim olib kelgan asal? Dadam. Bu yil endi uydan olyapmiz, a? Yana olib kelasizmi, dedi dadangga? Yana olib kelasizmi? Albatta. Albatta. Albatta Sizni ham oqilaychi. Albatta. Nima bu qizim? Albatta. Ha, nima bu qizim? Albatta. Asalmi? Nima bu? Asaldichi. Hali taginimdan bir ishqalaverish kerakmi endi? Oshaqmas. Sekin shu. Yana. Albatta. Albattami? Albatta.